Bu Masjidul Nabaviy, Madina Munavvaradagi. Bu minorani bitta rasmini ko'ringlarda. Endi mana bu Toshkentdagi Harakat masjidi minorasiga bitta e'tibor beringlar. O'xshashlik bormi? Bor. Minorani o'zigidagi zigzagli dekorga ham bitta e'tibor bersanglar, mana bunda ham shundan andaza olingan bo'lsa, ne ajab. Mashalloh, xursand bo'ldim ko'rib. Hozir mana shu narsaga, mana bu qismini, minorani muozzin chiqib azon aytadigan qismini sharafa deyiladi. Sharafa. Mana bu Harakat masjidniki. Mana bu ham o'rtasida ikkita sharafa qilingan. Va tepadagi mana bu minorani tepa tomonidagi mana bu arkasimon elementlarga bitta e'tibor bersanglar, mana bu yerda ham xuddi shunaqa elementlar bor, o'xshashli. Va minorani mana pastki qismidagi, bu Masjidul Nabaviydagi mana pastki qismidagi mana bu element, bu yoqda ham, Harakat masjidi ham mana pastki qismida shunaqa element bor.